Tug'ilgan kuning bilan, o'g'lim. E? Labo nimasi yomon? O'rtoqlarim стоянка ga mashinalarni qo'ysa, O'chir ovozingni. Sen ham qo'yasan. Xohlasang, ikkita mashinani orasiga shunday qo'yib qo'yaverasan. Xohlasang, yarim metr joyga ham sig'ib ketaveradi. Yozni chillasida havo isib ketsa ham maza qilasan. Shunday suvni to'ldirasan, basseyn qilib yuraverasan. Qovun, tarvuz, suv, meva tashlab qo'ysang, muzdek turadi. Tushundingmi? Xohlasang, bo'sh paytingda baliq boqsang ham bo'ladi. To'rtta baliq tashlasang, bir yildan keyin 8 ta bo'ladi. 2 yildan keyin 16 ta bo'ladi. Baloni yebsan, dug'dir baliq 1 yil yashaydi. O'rtoqlarim dachaga chiqsa, Captiva, Trackerlarda O'chir chiqsa, ovozingni, ular chiqsa chiqsin, Captiva, Tracker Malibu'sida. Sen bunga o'tir. O'rtoqlaring o'sha mashinasida chiqsa chiqaversin. U mashinaga 5 kishi sig'adi, to'g'rimi? Bunga 2 kishi o'tirasan, orqaga yuklar tashiysan. Agar birorta o'rtog'ing sig'may qolsa, shunday orqaga yuklaysan, ketaverasan. Tushundingmi? Uylanganingdan keyin shundoq kelinni oldiga o'tirg'izib, sekin bitis bitis qilib yuraverasizlar. Mayda chuyda запчасть laringni orqaga tashlab olasan. Tushundingmi? Mabodo kelin bilan urushib qolsang, shunday ko'chaga chiqasan-da, mashinani bitta joyga chekkaga olasan, shunda ko'rpachani solib uxlaysan. Bo'ldi, tamom. Faqat cho'nchagiga ehtiyot bo'lasan. Hamma yog'i chiq chiq. Mabodo kimnidir yo'lni to'sib парковка qilib qo'ysang ham, seni bezovta qilib telefon qilishmaydi. Shunday qilib turib ko'tarib chekkaga olib qo'yishadi, haydab ketishaveradi. Seni hech kim bezovta qilmaydi. Qo'rqitib yubording-ku, dovdir. Xullas, qara, bu bilan пробка da ham qolmaysan. Anu sen aytgan Tracker, Gentra, Malibu'laring пробка da turadimi? Sen Laboga o'tirib oradan chik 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 o'tib ketaverasan, tushundingmi? Payti kelsa, Gentra magnitofonsiz chiqqanmi? Ha, bu Laboda magnitofon bor. Chunki bu Labo. Dada, pulingiz bori, nega o'zizga Malibu sotib olmaysiz? E, burgani erkagi bu Labo bilan tirikchilik qilib, kerak bo'lsa to'rtta Malibu sotib olsa bo'ladi. Tez rulga o'tir. Faqat Laboda tirikchilik zo'r ekan deb o'qishingni tashlab yubormagin, tushundingmi? O'qishingga ham borgin, o'qishdan chiqib ozgina tirikchilik ham qilgin. Tushundingmi? Nimani tushunding? Gentra, Malibu kerak emas, Labo zo'r. Baloni yebsan, Cobalt zo'r. To'g'rimi? Hazillashdim, videoni срочно labochilarga tashlab qo'yamiz. Hayda endi yur, enangga bir maqtanamiz. Mana endi so'rang, qancha pul kerak?